Avvalambor assalomu alaykum. Zohirdamiz kanalining qadrli obunachilari, savomizlar, salomatmisizlar, o'rtoqlar, labolar qatoridamiz. Labolar qatoriga kelib videoroligimizni boshlayapmiz. Mana hafta shaharam harakatda. Biz ham harakatda o'rtoqlar. Bugun 2-iyun haftaning yakshanba kuni Namangan avtomobil bozoridamiz 2024-yil. Biz labolar qatoridan labolarni sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Boricha Koreyski, O'zbekiston yasalgan labolarni ko'rsatib beraman. Layk bosib ko'rishni tavsiya qilib qolaman o'rtoqlar. Layk bosmasdan ko'rmasalaringiz bizga hech qanaqa ziyon yo'q endi. Layk bosolaring prosta ko'proq insonlarga tarqaydi, ko'proq insonlarga boradi. Kanalda mehmonlar obuna bo'lib qo'ysalaringiz, foydasi sizlarga chiqayotgan arzonroq yaxshi mashinalarni birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar keyin ko'raveradi o'rtoqlar. Shuning uchun kanalga obuna bo'lmasdan ko'rmanglar o'rtoqlar. Obuna bo'lib qo'ysalaringiz foydasi bor. Reklama xizmatlarimiz ham bor. Reklama xizmatlarimiz tepadagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Juda ko'pchiliklar sotyapti. Bozorga olib chiqilib, vaqtingizni o'tkazib, umringizni o'tkazmaysiz. Uyda turib sotaverasiz salqinda. Mana bozor ham suv o'rtoqlar deyarli. Sotilayotgan, mashina chiqib ketayotgan mashinalarni ko'rsataman Alloh xolosa qo'limdan kelgancha. Boricha. Mana shu labodan boshlaymiz. Aka, yili necha ekan? 2012. 2012-yil Koreyski labo. Aka, bu tayirovkan qilib qo'yibsiz gaygachami? Oynalar knopka, lelyonim bor. Pol tashlab qo'yilgan, sidinalar chexoli bor ekan. Yurgani qancha ekan aka bu endi? 350 ming. Halol o'ziniki yurgan nima aka? Yumshoq balon qo'yib qo'yibsiz. Bort zavodski o'ziniki. List qoplab qo'yibsiz. Yo'q, bu o'zini konteyner list shekli opa. Orqa tomondan ko'rinish qolganlar. Bunga metan qo'yib qo'ygansiz. Metan propan qo'yib qo'ygansiz mashinani. Mana shu holati. Zajdimos korobka qanaqa? Motor yangi qilib bo'lgan. Motor yangi qilib bo'lgan. Mashinani kamchilik yo'q aka. Kamchilik yo'q deyilyapti. Motor qilib qo'yilgan deyapti. Puli necha pul aka buni? 6000. 6000 kami bor. Barter variantlarchi. Kelishaveramiz, barter variantlari bor. 2000 uchun pul bor odamga beraveramiz endi 3 to'royga. 3 to'royga beraveramiz. 2000 pulingiz bo'lsa telefon qilaverasiz o'rtoqlar, telefon nomeringiz. 88 kodi bilan 826 6100 nomerlarga aloqaga chiqib, mana shu laboni kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Kimgadir qiziq bo'lsa, dokumentlarda muammo bo'lmaydimi? Generalni afarmini beriladi. Beriladi, farqi yo'q deyapti. Bu akamiz kutib qoldi, shuning uchun boshqa qolib turasiz. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin, charchamang. Xo'p, 2010-yil Damas qirqib labo qilganmiz. O'rtoqlar, salon xijolat bo'lib qolyapti menimcha bu hali Namanganlik ustalarni oldida keltirib ana salag'anlar qoplab qo'yganini qaranglar o'rtoqlar. Bu ham bir alohida mehrga kiradi menimcha. Chiroyli qilib olgan odam yangi mashina oldim deb faras qilib minib ketaveradi o'rtoqlar. Salag'anlar qoplab qo'yibsiz. Aka, menimcha bu kraska ham bo'lmaydi-ku. Ishlar raddan holatda endi mana tomlarni eshit olib qo'yib turib kraska sepilgan narsalarga. Hatto eshik radni o'ziniki yoki boshqadan eshik qo'yilgan? O'ziniki. O'zinda aka, bu urilgan yoki kalta kelgan damas qilinmagan? Yo'q. Butun damas qilingan. Yumshoq balon qo'yib qo'yibsiz-a? Oldilar yumshoq balon. Bu bort zavodski bort, razmer zavodski labon bort. 2023-yil laboni buni bortlari ekan. Tagi lisagina qalin lisa. Konteyner lis, baqvatni. Mana dugalarni qo'yib takamiz chiroyli qilib, mashinani tomondan ko'rinish holatlari. Aka, bunga alohida mehr beribsiz. Nima kamchiligi bor mashinani? Menimcha benzin. Kamchilik gaz quyib minish kerak. Gaz quyib minish kerak. Menimcha benzinga moslab qo'ygansiz shekilli. Benzin yuraveradimi? Ha, o'sha. Qishda uyalib qolmaydi. Yo'q, xudo xolasa uyalmaydi. Soqqani qilaveradi qishchi bilan ham. Qishda ham soqqani qilaverasiz o'rtoqlar, benzinga gazga yurar ekan. Tegilmagan zigzaglari ham butun deyapti. Telefon qilib aloqaga chiqib kelishib. Faqat aka, endi narxida qo'rqitib yormang endi buni. Narxini 6000 o'tib beramiz. 6000 o'tib berasiz, kami bor. Barter variantlarchi. Avtomat variant qilaveramiz. Qancha 3000 puli bor odamga 3 to'royga qo'yib yuboramiz? Murosa qilamiz. 3000 puli bor odam bilan murosa qilaveramiz deyapti. Aka, naq bittada sanayman deganga 5000 ag'rog'i ketdimi? Yo'q, teparoqda. 5000 dan teparoqdami? 5000 dan teparoqda deyapti. Bittada sanashga ham
3000 pul bor edimga narx ko'tarilar ekan shu holatiga mi? Murosa qilamiz. Shu holatiga kelishamiz, a? Kelishamiz. Shu holatiga kelishaveramiz deyapti. Telefon qilaverasizlar. Mashina dokumenti shu yerda bitadimi? Bitadi. Aformdagi aformat generalni ham beraverasiz. Ha, beraman. Generalni ham beraveramiz deyapti. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomeringiz? 90. 90lik kodi bilan 219 91 91 41 41 nomerlarga aloqaga chiqib, mana shu labonni qiziq bo'lsa kelishib sotib olaverasizlar o'rtoqlar. Menimcha hamma kamchiliklarini so'radim, yo'q dedi. Shu nomerlarga aloqaga chiqib kelishib sotib olaverasizlar. Rahmat aka, bozorda shuncha charchamang. O'rtoqlar, yana bitta Labo. Damasmi bu ham? Ha, Damas. Damas 40 qilgani. Necha yilini ichi buni? 2006. 2006. Mana kelajakda bo'lajak usta. Yo, hozir ham ustami? Hozir. Qo'ldan kelami juncha? Ha. Nimalar, nima buzish qo'ldan kelami? Lelionim qilingan sidinachi hol bo'lgan. Motorlar radnoy. Motor o'ziniki radnoy. Ha, radnoy motorlar. Yilini necha dedik? 2006. Tintli qo'yib, tintli profil tiqilgan. Profil tiqilgan, baqvatmi? Baqva. Ertaga bu yosh bola ekan. Yosh bola ekan bizni aldadi demaydimi? Yo'q. Demaydi-o? Ko'rdim, ko'rsatdim. Mashinani tomondan ko'rinish holatlari tayyor qilib, tintli qilib olib chiqib qo'yibdi. Nima xarajati bor? Zadnimoz karobkalari yaxshimi? Hamma minish kerak qoldi xolos. Faqat benzinga, gazga yuradi. Bu ish shunday emas ekan-a? Xo'p. Zadnimoz karobkalarini so'radim, yaxshi dedi o'rtoqlar. Mashinaning kamchiligi yo'q. Yo'q. Pulichi? 5,5 ming beramiz. 5,5 ming kami bor. 5,5 ming dollar albatta kami bor. Barter variantlarini bilan bemalol o'zlaringiz kelishib olishlaringiz mumkin. Barter variant degan narsalarchi? Variant 15 kunlagacha barter. Ha, unda variant u hisoblanmaydi, variant hisoblanmaydi. Xo'p, 15 kunga faqat naqdga sotamiz deb, 15 kunga variant hisoblanmaydi o'rtoqlar. Baribir yetmay qolgan joyiga hamma joyda ham bo'ladi. Yetmay qolgan joyiga chiqarib beraverasizlar. Pulini aytdik. Telefon nomerchi? 91. Mana shu nomer ishlaydimi? 91lik 340 0015 nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar, ko'rinyapti degan umiddaman. Shu nomerlarga aloqaga chiqib kelishib sotib olaverasizlar. Buni yili necha? 2014. 2014-yil. 2014-yil. Bu 40 qilganmi? Ha, bu ham. Yangi Damas 40 qilganmi? Lelionim, sizning necha xol motorlar yaxshimi? Ha, yaxshi. Zadnimoz karobkalarichi? Zo'r. Zo'rmi? Motor qilingan. Ten tunikafon qoplanib qo'yibdi. Borti yangi o'zini lavatsga borti. Zadnimoz karobkalar yaxshi, ha? Ha, bunga ham profil tiqilgan. Bunga ham profil tiqilgan ekan o'rtoqlar. Buni puli qancha? 6100. Nimaga endi bu qimmat, nariga arzon? A? Bu qimmat, nariga arzon? Endi arzon berdi. Arzon. Hop. Puli o'sha telefon nomer ishlaydimi? Ha. Dokumentlarda muammo bo'lmaydimi? Dokumentlarda muammo bo'lmas ekan. Ko'raveringlar. O'rtoqlar, mana shu holati. Telefon qilib aloqaga chiqib ko'rasizlar, yana bir takrorlovlik nomerda? 91lik. 91lik kodi bilan? 340. 0015 nomerlarga aloqaga chiqib kelishib sotib olaverasizlar o'rtoqlar. Ekovi ham tayyor mashina deb shunaqa deyilyapti. Bo'ldi, rahmat, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Yili necha aka buni? 2016. Zavodskoymi? Damas. Bu ham Damas labosimi? Zavodskoy qilib qo'yibsizlar, ha? Ustalar ham yorvaryapti. Zavod bilan ishlamayapsizlarmi? Hop, Lelio oyoqda balon. Hop, bilad, yebdi-mi uni? Balonlari zavodskoy labosi balon ekan. Yangi. 2014 dedikmi aka buni? 16. Endi nima majbur qildi buni qirib tashlashga? Odam tashlayverib zerikdimi? Endi bu orqasidan udar pudar bo'lganda o'shaning uchun qirib qo'yganda. Orqasidan bo'lgan. Yengil udar bo'lgan. Ha, keyin qirib yuborilgan. Qirib yuborilgan, ammo oldi taraf pechat. Old taraf pechat o'rdoqlar. Menimcha endi bitta savolda sizga usta ekansiz-ku. Masal uchun Damas 40 labo qildi, ha? Endi bu degani baribir buni avariya bo'lganmi, bo'lmaganmi, qiziq yo'q uni, ha? 40 tashlagandan keyin, to'g'rimi? Endi tomoni butun bo'lsa bo'ldi. Oldi, mana shu yerlari butun bo'lsa bo'ldi, tomi, mana shu yog'i.
Zigzala ne yapın? Dolun. Tamam ya benmiş adam bunu. Tamam ya kırkıp alıp. Ha tevesin uzun kırkıları kalmaz. Ha işte tevesin. Tevesin pas ettirirlerdi. Orada olur mu? Hemen şu halatı. Sizler bir kişi olaydı. Müntede kel takı bugüne geldi. Küngüldü bölmesinden. Orqa tomonidan quruq ramas qoladi xolos. Ramaga strashni kartak bo'lmasa bo'ldi. Yo'q, ramas o'tmagan. Garantiya ustiga ko'rsatib. Ko'rsatib olaveradi deyapti. Pulini nechib bilyapsiz? Yangi labonni 2200 kam bor. Yangi labon narxini aytyapsiz-ku? Sal o'tib beramizmi? Tagini ham qimmat o'qamiz-da. Tagi qimmat kelgan deyapti. Aka bu 5.5 ming 6 ning o'rtasida bitadimi yo'qmi? Aka 5.5 mingga berilmadi. 5.5 mingga berilmadi. 5.5 dan tepasiga telefon qilaversin, ha? O'rtoqlar, aka sizni ham jahlingiz chiqmasin. Men shunchaki so'rab ketyapman-da. Misol uchun sizga telefon qilib 5000 ga so'raydigan odam ham chiqadi-da. Misol uchun o'shaning uchun o'shandan pastiga sizga telefon qilib bezovta qilmaydi. O'rtoqlar 5.5 ga berilyapti, tepasiga gaplashamiz deb 6200 narx so'rayapti. Dokument shu yerda bitadimi? Ha, o'zim nomimda o'ka. Generalnida sraz. Generalnida o'z nomingizda telefon nomeringiz. 91lik kodi bilan 357 4494 nomerlarga aloqaga chiqib kelishib, bemalol sotib olishlaring mumkin. Tayyor 2016-yil Damas 40 labo qilingan ekan. Zigzaglarini ham bitta ko'rsatib qo'ying deyapti mana tak tomondan. Ko'rinyapti degan umiddaman o'rtoqlar. Pechat deyapti bitta ustozidan. Bemalol kelib ko'rsatib, tekshirib sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozorni bersin, charchamang. 2005-yil ishlab chiqarilgan mokri asfalt qo'yibsiz labona. Zavod xijolat. Xijolat. Xitoylar dam oladi endi. Balon yangi balon. Balon yangi. Yangi balon. Salondan bozorga demadingiz-da? Balon yangi. Zapaskalarda. Mana balonlar yangi o'rtoqlar. Bosh korobka zo'r motor. Bitta aybingiz bor ekanda aka. Aybimiz gaz quyumini ishlab. Yo'q. Rolni almashtirib qo'ymoqchisiz. Endi 2005. Yo'q, deganim shunday kelib eshitsa rol buzib qoladi-da. Almashtirib beramiz-a? Almashtiraman. Ketlaga ruxsat bor. Ha, ket bor. Taglari qanaqa aka? Вообще. Bu yotir meni. Ruxsatgan shuna bechilar. Aka endi buni mana bunga arqon patron solgani akkumulyator qurlab ketmaydi. Pechatlarni qo'yib, chamadonlarni qo'yib qo'yibdi. Orqa tomondan ko'rinish holatlari mashinani o'rtoqlar. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib kelishib sotib olaversa, tentem yig'ishtirilar ekan. Hadoy sistemasi ham kamchiliklar yo'q. Hadoylarda kamchiliklar yo'qmi? Zadimostachi. Umuman ovozi yo'q. Zadimostachining ovozi yo'q. Aka, buni puli nechi pul endi? 5.5 ming. Ha. Nechi pul puli bor odamga necha oyga variant qilib beramiz? Yo, naqdga. Faqat naqdga. Nasiya savdo yo'q. Yo'q. Faqat naqdga. Ha, kelishtirib beriladi. Kelishtirib beriladi. 4000 ag'bag bitardim aka. Bittada sanagan odamga 5.5 ming kam bo'l, kelish. Ya, 5.5 ming emas, 4.5 ming deydi. Yo, 5.5 ming. 5.5 ming, 5 ming bilan 4.5 ning o'rtasida bitish bitadimi? Kelishamiz. Kelishsak bo'laveradi. Kelishsak bo'laveradi o'rtoqlar. Insofsizlik qilmayman. Ancha past so'rayapti. Buning uchun uzr. Aloqaga chiqib kelishib sotib olasizlar. Telefon nomer 91lik. 91lik kodi bilan 707 81 281. 281. Aloqaga chiqib kelishib bemalol sotib olasizlar. Mashina? Namangan. Namanganda turibdi. Turibdi. Notaris ham shu yerda bo'ldi. Notaris ham shu yerda bitaveradi, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Yo'q. Rahmat aka, bozorni bersin, charchadim. Rahmat sizlarga. Akalar, ukalar, bemalol aloqaga chiqib, kelishib sotib olaverasizlar. Rahmat, bozorni bersin, charchadim. O'rtoqlar, navbatdagi laboni ko'ringlarchi, 22-yil ishlab chiqarilganmi yoki qirqilganmi bu? Zavodskoy. Zavodskoy 2022-yil labo. Kraskalar qanaqa endi o'zi? Toza. Aybi yo'qmi? Zadnimos korobkalarchi? Jim. Sizning o'zini holati ekan o'rtoqlar. Yurgani qancha ming yuribdi endi bu 62 ming o'zini halol yurganimi? Halol yurgani. 62 ming yurgan ekan, lekin rosa mehr bilan mingan ekanda demak, 62 ming yurgan bo'lsa, mehr bilan minganda endi gap tushungan ular tushundi. Orqa tomonlari kraskasi yo'qmi aka? 4 yumshoq balon. Mana bunga list ham qilinmagan ekan, yonlari ham list qilinmagan ekan, o'sha zavod holatda turibdi ekan. Metan qo'yib qo'yilgan? Ha, metani bor. Metan nechta? 65 talik. 65 talik 2023 balon qo'yib qo'yilgan ekan. Boshqa tomondan ko'rinish holatlari o'rtoqlar.
Aka bu dokument tentli bortda qilinganmi yoki bortda o'zimi? Mana shunday holati. Mana shunday holati ekan o'rtoqlar. Bu tomondan ko'rinishlari mashinani. Menimcha aka xarajati yo'q mashinani. Tayyor olib turib faqat minadigan deyapti. Pulichi 7800 tushib berasiz. 7800 tushib beramiz deb shunaqa deyapti. Barter variant qilamizmi aka? Nechi pul puli bor adamga necha oy? Bank ham qilib beraverasiz. Nechi pul pul chiqarib beradi bank, nechi pul puli bo'lsa telefon qilaversin. 1800 bilan avtobus deb qoldi. 1800 bilan bank chiqaradi. 1800 puli bo'lsa o'zining nomiga o'tib sotib olaveradi. Aloqaga chiqib qolasizlar, telefon nomeringiz. 93 lik kodi bilan 777 9002 nomerlarga aloqaga chiqib kelishi bemalol sotib olaverasizlar. 2022 yil ishlab chiqarilgan ekan, 62 ming yurgan ekan. Shu vohani moshinasi ekan o'rtoqlar. Dokument shu yerda bitaveradimi aka? Shu yerda bitaveradi. Rahmat, bozoringizni bersin, charchamang. Bu nechi? 11 koreyski. Bu koreyskimi? O'rtoqlar, 2011 yil koreyskisi bor ekan. Ko'ringlarchi koreyskisini. Balonlari zavodskiy laboni borti ekan. Baloni ekan. Aka kraskalar qanaqa? Bag'larda urilgan, turtilgan, qirilgan joylari yo'q. Udari yo'q. 30% kraskasi bor. Mana shunaqa tomondan ko'rinish holatlari. Aka bu propanmi, metanmi? Eko u ham bor. Propanga ham, metanga ham yuraveradi. Kraska. Injektor motor. Yil necha dedik? 11. 2011. Ayaqdagi lilonni sizdan chexlar 198 ming yurganmi? 192 ming. 192 ming yurgan ekan mashinani. Mana shu holat kimgadir qiziq bo'lsa kelishib sotib olaverasizlar. Dokumentlarda muammo yo'qmi aka? Yo'q. Dokumentlarda muammo yo'q. Pulichi? 6,5 ming. 6,5 ming kami bor. Kelishtirib beraman. 6,5 ming kami bor ekan, kelishtirib beramiz deyapti. 3-4 ming puli bor odamga brekaga beraveramizmi? Kelishaveradi. Kelishsak bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 93 lik kodi bilan 710 77 57 nomerlarga aloqaga chiqib kelishib mana shu koreyski laboni sotib olishlaringiz mumkin. Mendan koreyski labo so'raganlar ko'p edi. Mana sizlarga bitta beda, bitta boshida bo'ldi. Ikkita koreyski labo bo'ldi bugungi o'rtoqlar. Bag'matdagi bozoringiz bo'lsin, charchamang. O'rtoqlar, shu bilan videoroligimizni yakunlasak ham bo'laveradi. Cho'zilib ketdi. O'shaning uchun tugatdik aka, xudo xolasa chiqaramiz hozir. O'rtoqlar, shu bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. O'rtoqlar, video uzoq cho'zilib ketsin, cho'zilib ketadi o'rtoqlar. O'shaning uchun qisqa va londa kerakli mashinalar chiqardim, ma'lumotlar yetkazdirdim. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ko'proq laborlar kerak bo'lsa, kommentariyaga yozaverasizlar o'rtoqlar, chiqarib beraveramiz. Qanaqa mashina kerak bo'lsa, keyingi videorolikda ko'rishguncha like bosib chiqib ketishingizdan chiqmasin, like bosmaganlar. Shu bilan videorolikimizni yakunlaymiz.